Barchaga xayrli kech, hurmatli vatandoshlar, Mahmudjon kanalining qadrli obunachilari. Akalar, xudo xohlasa, e'tiborlarga Matiz narxlarini havola qilmoqdaman. Havola qilganda ham ko'pchilik akalarimiz, xo'jakalarimiz so'raganda, menga telefon qilishatda, shaxsan o'zlar telefon qilib, "Uka, Matiz olmoqchi edim, qaysi bozorga borsam arzon ekan?" deb juda ham ko'p murojaatlar bo'ladi o'rtoqlar. Shuni hisobga bitta konkretni video qildim. Qo'qon, Namangan, Andijondan iloji boricha terib bitta video qilib, bir qism qilib tayyorlaganman, hurmatli vatandosh. O'zlar bemalol narxlarni ko'rib, o'tkazmasdan ko'rib solishtirishingizlar mumkin. Hurmatli do'stlar, xudo xohlasa ushbu videoni o'tkazmasdan ko'rsanglar, meni shaxsiy fikrim bo'yicha Andijon arzonligiga guvohi bo'lasizlar. Hamda Qo'qon ham ancha-muncha arzon bo'lib qolyapti. Shuning uchun o'rtalar o'zlar ko'rib, o'zlar baho beringlar. Chem eshitgandan ko'rib, bilib topgan yaxshi deb hisoblayman o'rtalar. Shuning uchun bemalol videoni oxirigacha ko'rib, bittadan like bosib qo'yinglar. Kanalga albatta obuna bo'linglar, sababi 100 mingta bo'lishimizga juda oz qolyapti. Ko'rilar, Prostoy 2009 yil ishlab chiqarilgan stanlovoy svetli avtomashina. Kraskasi, probegi qanaqa aka? Kraskasi mana shu krelda ozgina bor, bir shapaloq. Aha. Oyog'i toza. Probegi nechta avtomashina? Probegini ko'rib qo'ying, brat. Balon qismlari, ichki holat, parokrilarning ko'rinish holatlari aka ko'rinsa. 188 ming yurgan avtomashina. Bo'laveradi holati, motor qismlarining ko'rinishi aka, 3 poshli motor. Mutamon gidravlikasi yo'q, padranliklarning ko'rinishlar, Atlant akkumulyatorlar va bu holatlar ham xudo xohlasa yaxshi. Aka, motor rasxod, xadovoy, korobka. Xadovoylar ham yo'q, jiddiy. Mashina qayerdiki? Chortog'niki. Chortog'da mashinasi. Bo'laveradi, gap yo'q. Generalni o'tkazib olish qanaqa? Qanaqa generalni o'tkazib olish muammo bo'lmaydi. O'zlar nomlaringizda. O'zlar minib yurgan mashinami? Linolim qilingan, polik tashlangan, sideniya, kojinli barakalar, salon, ko'tarib tushirgichlar, polnisi prosto, 188 ming, magnitofon, torpedo ust qismi, orqa tomon sideniya, patolog qismining holati, davolash uchun chiroyli deyapti. Aka, 180 Biz Sof savdo endil magazinining ofisidamiz. Mana bu ko'rib turgan mahsulotlaringizni har bittasini Moskva Sankt-Peterburgdan ofislarimizga olishingiz mumkin. Dastavkamiz 1 soatda, O'zbekistonda esa 1 kunda amalga oshiriladi. Endi qolaversa boshqa shahar, boshqa davlatlardagi pochtalaringiz imni shu ko'rinishda yetib boradi. Ko'rib turibsiz, har bitta mahsulotni upakovka qilayotganda vizitkalarimiz bo'ladi obязательно. Solib upakovka qilib, xuddi shu ko'rinishga keladi-da. Pochtangiz 1 kunlikka keladi. 3 kun, 4 kunda pasilkani qabul qilishingiz mumkin. Bemalol zakaz qilishingiz mumkin. Videoning ostida nomlarimiz qoldiramiz, operatorlarimiz javob berishadi. 88 ming o'zini halolimi? Ha? 188 ming o'zini halol yurganimi? Halol yurgan. Javobmi? 2009 a? Agar ko'rilarchi holatini, mana sizlarga bu tomon ko'rinishlari, yaxshilikni holatda. Mana sizlarga sportlilar. Nima deysiz? Ha, haligina qamasmi ish qilib, ishxonangiz uyingizda emasmi? Bo'laveradi. Uzr. Ochaylik chorqasini. Nima gap, nima so'zlar? O'rtoqlar, mana sandiqda saqlaganman deyapti, ko'rasizlar holatini avtomashinani. Xo'p, qani 65 talik temir Pioneer magnitofonlar, bu tomon ko'rinishi, akalar gaz balon va bu tomon ko'rinish choklari ham xudo xolasi yaxshi. Va bu holat ko'rinish choklari ham yaxshigina holatda. Ko'rib o'zlar baho beraverasizlar. Aka, nechta pul deyapsiz endi buni? Aka, 4000 deyamiz, so'raylar. 4000 kamini qilib beramiz. Variantiga gaplashaylik. Varianti yo'q, aka. Varianti yo'qmi? Barterchi, aka. O'zga o'xshagan akaxonlar juda ko'pdi. Rossiyadan kelyapti, qishda kelib kira qilaman deb olishadi buni. 30 ta naqd belasim mangani bor desachi. Yo'q, aka, gaplashamiz, nima qilasiz? Telefon qilsam maslahat qilamiz. Nomeringizni aytib qo'ying, aka. Yo'q, boraman. Ayting telefon nomeringizni. Yana necha ekan? 9 ekan, aka. Nomeringni aytib qo'y. 99. Aha. 99 95 95. Bo'ldi, bozorlar bersin, aka. Sog' bo'linglar. Xo'p. 2008 yil ishlab chiqarilgan, kraskasi u yerda, bu yerda bor. Stanlov svetdagi Matiz. Hurmatli vatandoshlar, ko'raverasizlar avtomashinaning holatini. Avtomat korobka. Yo'q, avtomat korobkami? Probegini qancha dediz? 214. 214 ming yurgan. Hop, kraskasichi? Etibetda bor. Bu yerda, bu yerda bor. Yaxshi, oldi orqa pechatmi? Pechat. Pechatda kaltagi yo'q. 25 cm bor. Hop, gidravlika o'rtoqlar, antiprislar, bu tomon konditsionerlar, motor holatlarining ko'rinishi, sezon akkumulyatorlar, motor rasxod, xadovoy, korobkalar qanaqa ekan? 3 oy bo'lgan. Bo'l, qayerdagi mashina? Balon qismining ko'rinish holatlari, kalpaylari. Generalni o'tkazib olish beraveramizmi aka? Gaplashib o'ramiz mana. Avtomat korobkadan ko'pchilik opalarimizga murojaat qiluvdi, ko'rdilar aka mana.
полностью холат стойкалары, бу томон көрүнүшү, автомат коробка 2008, бу холат 214000, арка томон сиздин потолоклары жакшы. Алоокага чыга берасызлар. Хоп. Япмай көрүн аке, япмай көрүн. Ана, бу томон көрүнүшү, арка томонларынын көрүнүш холатлары. Хоп, э, япмай көрүн десем, мен яп койдузу буну. Ачайлыкчы арка томонун. Ha, özünüz iş bölüldü bana. Koreli rastlar akılar, baskı kısımlarının görünüşü. Hop, hake ne iş buldu yapız bunu? Skoç balon hake ne? Skoç balon. Yakşı, bu tamamen görünüş konukları. Zapas balon yok ve bu tamamen görünüş çoklarını kore veren sizler. Avtomaşinlerin kovadır. Ne iş buldu yapız bunu hake? Turmin kem var da yapsın. Turmin. Varyantı çi? Varyantı çi varyantı? Varyantı. Mokşenge barter kısık çi? Yaplaşıyoruz değil mi? Arkadaşım hiç bunu bilemedi yaptı. Ya görüştüm prosta. Evet, yaplaştık. Bir naksan yemen dediğin arkadaşlar cüzdük öptü oldu. Bir ses kere bir 3300-3200 lira trafı da. Bu miydi mi? Şu yerine de öyle yaptım. Dan geldi şu. 3500 üstünde. Numarı zaten koyun. Naksarlı 210 ton. Aha. 22.96. 22.96. Pulu geçti hemen dediğin arkadaşlar. Variant ki yaplaşalımız mı? Ne şu pulu var ki? 1000 dolar pulu var yaplaş öğrenmez mi? 2000 dolar gelme. 2000 daha sonra. Telefon kılad, hamasın batası masahat kılamızda kendi. Bazı versin hakem, sağ olayım. Eştiler, akeler. Variantını hem yaplaş öğrenmezde yaptı, nakt gelme, çıralı kıberem onu kendi yaptı. 2008. 2014'ün çelişler çıkarken kadar mokri sivette. Korular çı, hafta maşini, prastoy, soru genler ki. Hake kraskası, prabeyi kança? Kraskası çi? Kraskası orka kirlosta var. Orka kirlosta var. Prapan hake ne? Prapan. Bir zaprafka bulan kaç yuradı? 300-400? 500 kilometre. Ye, orta olar 500 kilometre geçe yura verasızlar. Toluşu ne çıpulge? Toluşu 70 minge. 70 minge. Hoca Ali de toluşu değil mi? Bu oldu. 70 minge yura uğraşır 500 kilometre. İçki kolat, parokrileri, polnistik, alpaylar. Avtomaşinanın kolat hakeler. Yakşı. Prosto, linonum qilingan, polik tashlangan, sidinchi xolaka, eshiklari polni simani ko'tarib chirgichlar, o'taman ko'rinish holatlari. Dokumenti nima deb qo'y, aka? Javobi ko'rinishlar holatini kelar. Dokumenti javob, orqa tomon sidinchi patrullar. Xolos o'tkazib oladi, xohlasa generalni. Chiroyli qilib beraman ekam deyapti. Yaxshi. Va bu tomon ko'rinish holatlari ham yaxshi ekan. Orqa tomondan ko'rsatdi ekan deganlarga, orqa tomoni mana kelarga. Hop, yaxshi. Pioner kolonkalar akalar, pioner magnitofon ko'ringlar mana. Choklari bog'lasa va bu tomon ko'rinish stoykalari ham yaxshi. Aha, bu holatlari ham yaxshi. Qani, pastki qismlari, tabletkani bitta ko'rsatib o'kam deganlarga, mana o'sha tabletka o'rtoqlar. Zavodskoymi? Gap yo'q, 500 km yuraveradi. Nech pul deyapsiz aka buni? 4200 kam bor. 4200 kamini qilib beramiz. Kraskasini qanaqa dedik? Qolgan joyi toza. Maşetta bor o'tir, qolgan joy toza. Ichiga o'tganmi, o'tmaganmi? O'tmagan. Gap yo'q, agar aloqaga chiqib o'rasizlar. Variantga gaplashamizmi? Bank. Bank. Nech pul beradi bunga maksimum? 24 million. Значит, qolganini o'zingizlardan qo'shasizlar, bankdan 24 million maksimum beraverasizlar. Mashinaga almashtirsakchi, barter. Barter ham bor. Barter ham bor, hurmatli vatandoshlar, aloqaga chiqib o'rasizlar. Bir bitib qolsa kerak, bir naqdga 37-38 larga. To'g'ri yozgina o'tamiz. Nomeringizni aytib qo'ying. 93. Aha. 490. 490. 9179. 9179. Bozoringiz bersin akam. 2011. Kraska toza. Petno rixtovka ham yo'qmi? Akalar, xudo xolasa kraska toza, ko'rasizlar 2011-yil prostoy matizni ko'rsatmoqdaman. Holati, balon qismining ko'rinish holatlari, ichki holat, polnistik parokriya. Qayerdagi mashina? O'kam. Shahardakimi? Generalni o'tkazib olish. Bitaveradi aka. Xo'p, voy, ichlarini go'zal qilib qo'yibdi. Linon ham qilamiz, poligini tashab qo'yibdi aka. Yaxshi, 96 ming yurgan. Aka, 96 ming o'zini halolimi? Tekshirtirib olaveradi. Gap yo'q. Ko'ringlarchi, orqa tomon sinchi hol, patolog qismining holat aka, magnitofon bu tomon ko'rinishlar. Xo'p, yetti bitta narsani topib oldim. Dahshat, dahshatida. Bo'ldi, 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 gap yo'q. Xo'p, motor rasod, hadovoy, korobka. Yangi bo'ldi, bo'laveradi, gap yo'q aka. Ko'raverasizlar holatini. Atlanta akkumulyatorlar, antipreslari, bu tomon ko'rinish padramiklari. Ukam kraskasi toza deyapti, xudo xolasa tekshirtirib olsin, liboy joyiga olib borib dedi. Ana yoqsa pulini sanay verasizlar.
Yap yok hani orkasını bitti açaylıkçı bu neyindi? Hemen gel nasılsın ortada yani niyet kıyandı maçlama kaldı tek şey yapıyoruz. Böldü böldü. Yak tut böyle bakacağım hani kendi. Hop. Hı-hı. Yakşı. 65 tane gaz balonu hake. Ve bu tamamen korunuş falatlar hakeler. Aptiçkiler yiyen bu. İçki halat, sidinye, patologları. Video registratörüm var hakeler. En kız ortalar. Şimdi gördüğüm hani. Kora verasızlar. Neç buldu yapmış hake bunu? 4500 kamını kıberemiz mi? Ye. 4500 kamını kıberemiz. Variantını mı yapıyor hake? Fakat ne? Maşınca barter kısak için. Fakat ne? Durdu pasta bir tane daha geldi. Bitmedi mi? Bu oldu. Numara zaten koyun ki. 555. Aha. 55. Aha. 65. 65. Vatandaşlar alakaya çıkıverasızlar. Daha olası. Pazarız versen. Sağ olayım. Bu ne gelir? 2013 yılı işler çıkarılgan hürmetli vatandaşlar MX'den korset yapan 130 bin yürgen rengi bu kraskası ülkem top toza da yaptı. Koruyular için maşinanın kolatını, balonları, içki kolat. Hayırdır ki maşini? Şehirde. Şehirde maşinası. Dokument kanaka biterdi. Generalini otkizu alış. Generalini otkizu alışan gelişe veremez akeler. Bana yeşil kolatları, kotarif çürüşler, upravlenyanın kolatı. O, hani? Prabek özünü hala ola. Ozan halala gap yok. Linonum kılamız. Polgen taşa boyupti. Sidinye kadar koruyorlar. Magnetofon. Tarpedanus kısmı. 130 mi? Arka tamo sidinye. Patolog kısımdan halatı. Yakşı akeler. Oldu orka. Peçet. Daha haklası. Gem. Hakla gelin kibiremendi yaptı. Göre verasızlar. Yakşı akeler. Motor kısımdan konuşu. Gazlar ornatılgen. Hidravlika. Antipristler polnusti. Yürüş duruşuga cevap. Yürüş duruşuga cevap. Doğulası tıkırdıgan joyu yok. Bu oldu. Gap yok. Hani orta bagajların yukken bir kursu tutgenerken. Ne satı bu tamamen MX ortalar 2013 tozası denerken. Koru uğraslar kolatını ve nasıllar ki gaz balonları hem Oppo'dan 65 talik ve bu tamamen konuş kolatları bu tamamen patologları ve çoklarını kura veresizler. Yakşı yine kolatı. Bu tamamen konuşları hem yakşı. Hani neç bul der iken. Neç bul de yapız endi bunu? 4800 ay tuttum ayetleş. 4800 kamını kıveramız. Variantını kaplaşalımız mı? Kilişe veremiştim. Ne için pulu bulsun? 1 yarım... 3 bin mi? 3 bin mi? 3 bin pulu bulsun, koyanımız zor işken. Bu oldu yap yok. Bir nakke turlarga bitik olay mı ama ki? 43 kiliş ütüp odalangan, benim yapım. Vermeyiz, 4300. 1 yarım bin veremem. Bu yüzden mini bir gün maşına bu. 1 yarım bin veremem. Dengeli 4500. Numeri zaten koyun. 93-272-28-28 Eğer alakaya çıkıyorlar Akırı 4500 iştirge veremen diye 2009 yılı işler çıkarırken Hürmetli vatandaşlar 262 bin yürgen Petnoları boğurken diye attı GCV'si vettiği MX kuru rastlar Matiz Hop Eğer teknik olat kanaka Motor rastot Hada ve karopkeler Zor mu? Cevap Akadar, reduktorlar 150 gazı bilen, hidravlikan antipresler, xudo xohlasa, ko'raverasizlar. Xo'p, oldi orqa pechat. Generalni o'tkizib olish javobmi? Yo'q, aformitga, general. Faqat aformitmi? Bo'ldi. Balon qismlari, ichki holat, parokilani ko'raverasizlar, kalpaklarini. Akadar, xudo xohlasa chiroyli qilib beraman, deyapti. Yaxshi, linonim qilamiz, poligon tashlab qo'yibdi, eshiklar, ko'tarib yurgich, upravlenie, sinchi xo'l. Magnetofon, tarpedanus kısmı, 262 bin yürgen, orka tamon sidinye, patologları kura verasızlar, xolatı, xudoğunu sütüm, yaxşı deyapti. Hop, aha, avtomaşina, orka tamon görünüşleri, mana, qayerdiki ki maşina? Toshkentniki. Toshkentni maşinası. Dokumentli problemi. Va bu tamon görünüş xolatları, ya, yaxşı. Dokumentli problemi asıyor, maşette bitadi. Xudoğulası, dokumentli, şu yerde bitadi, ki, muamma bulmadı. Neşteli, 65 taliyim bu. Benim, ama neşteliyim. 65 tali. Bu orada muhtemelen korunuş kısmı hareketler yan tamamı ve bana çaklarını korsatırken de genelde çak kısmının korunuş kısmı muhtemelen patologlar yem yakşı. Ne iş buldu yapıza ki bunu? 3600. Kamanı kıbiramız. Nakke bir tane bir 28 de verirsin bu yanı. Yok. Variant için. Variant için. Ben kıbirsin kilişe yaramız. Maşınca barteri kısık için. Yok barteri yok. Numeri zaten koyun ya ki. 93. Aha.
408-99-11. Bo'ldi. Aka, sog' bo'ling. Aloqaga chiqinglar, hurmatli vatandoshlar. Aka, assalomu alaykum. Charchamayapsizmi? Super. Hurmatli vatandoshlar, 2011 yil ishlab chiqarilgan Spark stanovniy svetda. Kraskasi probegi qanaqa? 250 ming yurgan, 20% kraskasi bor. Oldi, orqa qanaqa aka? Kaltay bormi yo'q? Butuni? Xo'p, 70 partiya ekan, dokument qayerda bitadi? Shu yerda bitkizib berasiz. Generalnidamisiz siz? Balon qismlari, ichki holat, paroklier, ko'raverasizlar aka. Avtomashinaning holatini. Xo'p, linoni qilamiz, bo'ligini tashab qo'yib. Takalar pozitsiya 2 ekan aka. Bo'laveradi, ikkinchi pozitsiya. Ko'ringlar, chakalar avtomashinaning holatini. Torpedalar, magnitofon, yaxshi. Orqa tomon sidinchi hol, patrol qismlarining holati. Dog'li sukam yaxshi deyapti. Ko'raverasizlar holatini. Texnik holatini gapiring aka. Motor rasvod, hadovi, korobka. Hamma yo'qqa javobi? Bo'laveradi. Mana ko'raverasiz aka, koreyskiy motor, tomon ko'rinish holatlari, gidravlika, holatlar, gazlar o'rnatilgan. Temir gazi bor akalar, ko'ringlar holatini. Yaxshi. Mana bu holatlari. Yurishtirish yuklam javob deyapti, temir gazi bor orqada, kalta ochiladi aka. Ballantines. Mana tom qismlarining ko'rinishi. Yaxshi. Hop. Variantini gaplashamiz bugun. Yo'qmi? 65 tali gaz balon o'rtoqlar, ko'ringlar, zapas balon nima qilamiz aka? Tamom. Bu holatlari ham xudo xolasa, ko'raverasizlar, zapas balonlari ham bor. Bo'ldi, necha pul deyapsiz buni? Voy. 4,5 ming kamini qilib beramiz akalar, aloqaga chiqinglar. Variantini gaplashamizmi? Gaplashmaymiz desa, mashinaga barter qilsak-chi? Naqd pul kerak. Faqat naqd pul kerak. Aka, faqat naqd. To'g'ri pasib yetkazib berasiz minarmonga? Kelishamiz. Kelishamiz, a? Rosa bitmagan ishda o'zi yo'q. Bo'ldi, nomeringizni aytib qo'ying. 91. Aha. 260. Aha. 93. Aloqaga chiqib ko'rasizlar, o'rtoqlar. Matizni pulidan ham arzonroq ekan, aloqaga chiqib ko'ringlar. Bo'ldi, bozoringiz bersin. Matiz puldan arzonroqda, 2018 Matizda ham 4801 ting kam yo'q deyapti. Mana 2011. Bunarki boshqa, bu boshqa. 2011 yilgi stanovniy svetda ko'raverasizlar holatini. Avtomashinaning aka kraskasi yurgani 5000 tom chiqarasiz. Bir tom chiqarasiz. 18 ming yurgan, motorlar koreyskiy, Raluca Express panoramikaning ko'rinish holati. Kutida gaz ham yo'q. Benzin yuryapsa ekan aka. Chiqqandan beri benzin yurgan. Bo'ldi. Motor rasvod, hadovi, korobka. Javob ham yo'q. Yurishtirishi go'zal. Qayerdagi mashina? Chortoq. Balon qismining ko'rinish holatlari 13, ichki holat parokida. Faqat o'tkazib olishganmi? Ha, demak, ikkinchi generalda. Gaz pulini o'tib bersiz kerak. Ha, kelishiladi. Kelishiladi. Binoni qilamiz, bo'lgan tashab qo'yibdi, sizinchi hol. Pozitsiya bor. Eshiklarining ko'rinishi kerak. Magnitofon, torpedo ust qismi, orqa tomon sidinya, patrol qismining holati yaxshi ekan. Ko'raverasizlar holatini. Va bu tomon ko'rinish holatlari, chiqish joylari, balon qismlari, ichki holat, parokrilar. Ko'rinlar holatini sidinya, patolog. Zapas balon, damkrat kuluch, pollarning ko'rinishi. Aka, nech pul deyapmiz buni? 6000 kam bor. 6000 kam bor. Variantga gaplashamizmi? Yo'q, Old orqa pechat aka, petnor uchtovkasi nima deb qo'y? Hech nimasi yo'q. Hech narsasi yo'q. O'sha bufrada ozgina chizilgan bahos, temir joyatdi, nima, kraska. Qancha bular pul? 6 ming ekan bor, to'g'ri. Bankdan pul bersak-chi? 11. Bankdan pul bersak-chi? Naqd pul bersa bo'ldi bizga. Oltin ko'paytiryapti. Ko'paytiryapti-da shu. Aytganingiz yo'q, oldi qimmat aytadi, 19 yetdi. Ha, so'raveradi. 13 pulini aytib qo'ydingiz lekin hozir. 13 pulini. So'raveradi. 4,5 ga berasizmi, 4,5 ga? Yo'q. Suriyam qo'ysangiz, xato bor. Gaz yo'q ekan. Ha? Gaz yo'q. Gaz yo'q bo'lsa ham bo'laveradi. Bo'pti, lavchlar. Bularmi? Yo'q. Telefon nomeringizni aytib qo'ying aka. 93. Aha. 277 1980. Bo'ldi. Bozoringiz bersin akam. Sog' bo'ling. Eshitdinglar akalar. Mana holati. Do'stlar, barakani udari bo'lyapti. Yo'q. Millionlardan qolsa. Senga baraka.
Sizga kerak edi. Bir so'm qo'shmaydi. Qo'shmaydi. 50 olmaysiz. Bo'lmaydi. Zor pul bo'ldi. Ana bo'lmasa o'rtoqlar. Barakani udari bo'ldi. Hurmatli vatandoshlar, Sparklardan boshladik. Xohlasanglar Stalnoydan, xohlasanglar Oqdan. Mana bitta kamiz o'zidan ikkita mashina. 2016-yil ishlab chiqarilgan Stalno Svetta nomer 223 korporaslar auksionidan. Xo'p, aka kraskasi qanaqa buni? Aşağıda petnosu bu. Koygan joy top tozu. Yürgen içi? 200 bin yürgen. 2016 yıl işlep çıkarırken avtomaşini. Koreliler çeker. Signalizasyon. İçki kodlar. Rino'nun kılınken polif taşlayınken. Pozisi kaki? İkinci payısı. Sıkı podyomlik, upravleniye, akoprint. Bu tamamen korunuş stoyka kodları. Daha okulası yakışı yine. Sizin içi kod, kojenli bar, magnetofon, torpedan uzak kısmı. Orka tamamen sidenye, patolog kısımlarının kodları. Çıralı. Koreliler o yüzden bir kator baha bera verasızlar. Yaxshi. Aka generalni beramizmi aka? O'tkizib olishgami faqat? Faqat o'tkizib olishga holati. Ko'ringlarchi, yili yangiroqdan bo'lsin degan akalarga rixtovkalari ham bor ekan. O'sha gap, Toshkent motor, gidravlika, antipress, bu tomon ko'rinish podramniklari yaxshi, reduktor holatlari, akkumulyatorlari xudo xohlasa chiroyli. Ko'ryapsizlar holatini. Motor rasvod, hadavoy korobka hamma yo'g'iga javob aka. Motorga daji kulish demagan. Ochilmagan ukam deyapti, yurishtirishga javob. Diskalari ham saka diska, polnosti temiridan holati. Spark gazlar bor, mana orqa tomondan avtomashinaning ko'rinishi. Yaxshi. Zadniy vid kamera, qulfni orqasi. Toza xudo xolasi. Ye. Uzrami? 65 talik gaz balon aka. 65 talik yangi gaz balon, zapas balon bor ekan akalar, ko'ringlar. Oldi, orqa, pechat, xullas mashina top toza. Ko'rasizlar. Nech pul deyapsiz buni aka? Dangalini aytib qo'ydingizmi? Uni pastda bezovta qilishmay qo'yursinmi? Uni pastda bezovta qilish yo'q, 6300 vatandoshlar. Bank qilib beraverasiz. O'zlar ahliyatsa qo'yaveradi. Ahliyatsa, bizga pulini bersa bo'ldi, qolgan nima qilsa qilaveradi. Bo'ldi, mashinaga barterchi. Bilamiz. Yulus minsini gaplashib, matizmi boshqami? Bo'ldi, holatiga qarab gaplashaveramiz aka. Gap yo'q akalar. Xo'p, bunisi ham 2012, rangi oppoq. Pozitsiya 2 bo'yami? 1. Birinchi pozitsiya ekan akalar, ko'ringlarchi holatini yumshoq balonlarda, ichki holat parokkilar yaxshi. Sols kraskasi yurgani 280. Aha, kraskasichi. 50% kraskasi bor akalar, ko'rasizlar holatini. Oldi orqa pechatmi qanaqa? Pechat. Pechat-a? Tekshirtirib olaveraman. Bo'ldi. Linonim qilingan polik tashlangan sinchi xol. Eshiklarni ko'rinishi ko'tarib turguch, upravleniyalar yaxshi, magnetofon, torpedan uzak qismi va xohlasa ko'ra olasiz. Orqa tomon sinchi xol patologlarning ko'rinishlari yaxshigina holatda. Xo'p deganda akalar, buni qanaqa aka dokumenti? Iloji bo'lsa o'tkizib olaveradi, bo'lmasa bir maslahat qilamiz. Yaxshi, ko'rlarchi, holatini avtomashinani, yon ko'rinishlarini ko'rinishi oppoq balonlari holati. Xo'p, ukam xudo xolasa chiroyli qilib beraman deyapti, ko'raverasizlar. Xo'p, koreyski motor aytib o'tgandek, bu tomon ko'rinish gidravlika, akkumulyator va podramnikani ko'rinish. Benzin ekanda bu. Benzin. Yaxshi. Texnik holati, motor rasvodlar zo'r. Zo'r, yurishtirishiga akalar xudo xolasa garantiya, ko'raverasizlar. Orqa tomon ko'rinish holatlari, balon qismining ko'rinishi xudo xolasa chiroyli. Xo'p, orqa tomon 67821 LA. Mana holati ko'rib zar aloqaga chiqinglar. Gap yo'q, qani? Akalar, zapas balon. Ko'ringlarchi, radnoy zavodskoydan ekan, tomon ko'rinishlari yaxshigina holatda. Obsidiniya choklarini ko'rib borasizlar. Nech pul deyapmiz aka buni? 1046 buni. Bo'ldi. Bank yo'lini qilib beraveramiz.
Bo'ldi aka. Nomeringizni aytib qo'ying endi ikkalasiga. 99 ning. 019-54-62. Vatandoshlar, aloqaga chiqib olasizlar, Spark so'rgan aka xonalarga. Bozoringiz bersin aka. Oxiri endi bularni ajdaniyasini bitta gapirib qo'ying. Birovga qo'yib berasin, birar 1000 dollarini. Ekostanami? Agar 1000 dollar yetmay qolgan joyga biror oy sabr qilib turaveraman akam deyapti. Insofli, diyonatli akalarga. Sog' bo'ling akam. Eng qizig'i barter ham bo'laveradi bu. 16 ham 12 ham barterini gaplashaveramiz. Liboy faqat devo bo'lish kerak. Holatiga qarab plus minusini gaplashaveramiz. Telefon qilinglar aka, yoqqan bo'lsa mashinalar. Kapot tushdan bir qismida Kriloda eshikning yarmida kraskasi bor. 2012-yil ishlab chiqarilgan. Generalni beramizmi? Oldi sotdimi? Nomerini podarka qilib bera olmaysizmi, mabodo? Aka, ko'ringlarchi holatini, rangi oppoq. Yurgani qancha? 160 000 bo'ldi. Balon qismining ko'rinishi Kanti Eco Contact, Nexus shkalpaylar, ichki holat parokrilar, rangi oppoq. Spark so'rgan akaxonlarga. Kira qilinmagan, linonim qilamiz, poligon tashab qo'ydi. Eshiklar ko'tarib tushirgich akalar, upravleniya, ko'print, mutaman ko'rinish, stoyka holatlari yaxshi. Ko'raverasizlar. Qayerdagi mashina aka? Andijon shahar, orqa tomon sinchi hol, patolog qismining holati yaxshi. Albatta Alloh va uning farishtalari payg'ambarga salovat aytadilar. Ey iymon keltirganlar, siz ham unga salovat ayting va salom yuboring. Ahzab surasi 56-oyat. Mana akalar. Gap yo'q, radnoy magnitofon ichki holatlari, orqa tomon sinchi hol, patologlari yaxshi. Aha. Aka yurish turishini nima deb qo'yadi? Davolari absolyut zo'r. Motor rasvodlarchi. Yeb ichishiga javob a? Toshkent motor, xudo xolasi, hamma yo'lga javob bergani. Mana ko'rilasi, elektr holatlari, gidravlika, antipress. Yaxshi, gazlar o'rnatilgan. Benzin nechta rasxoti 100 ga? Mabodo. Bilmaysizmi? Yo, 5 ta olsa o'chib qolgan joyiga deymanda, qish boshlanyapti-ku. Akalar ko'rilasizlar, avtomashinaning orqa tomonidan ko'rinishi. Yaxshi. Aha. Voy, voy, voy. Aklashkachalar tushib kelyapti akalar. 65 ta gaz balon, zapas balon yo'q, butaman ko'rinish choklari ham to'g'lasi yaxshi. Aha, yaxshi. Butaman ko'rinishlari chiroyli. Qani, nech pul dedik akamiz? Nech pul dedik aka? 5.5 deyapsan, Mahmudjon. Aha, kamini qilib beramiz. Menga kamini qilib beraman. Variantichi? Variant kimimizmi? Bank narxlari bo'lsa bo'ladi. Barterichi, barter. Barter bo'laveramiz, Devo mashinalari. Devo mashinalarini plus minusiga qara. Turgani 160 ming bo'ldi. O'zini halol-a? Ha, halol. O'zini halol. Odam mingan, qo'shni egasi. Bo'ldi aka. 93 lik. 449 2949. Bankdan pul bersa-chi? Bankdan pul bersa bo'ladi. Bersa kerak bunga bir 35 million, 30 million. Bera olsa kerak bunga. Bera olsa kerak. Qancha bersin bilmayman. 1000 dollar yetmay qolsa 1 hafta, 2 hafta kutib turaverasizmi? Turaveramiz. Bir oygacha. Yo'lini qilaveramiz. Barteri bo'lsa-chi, majlis patisi borlarga berishimiz kerak. Qilaveramiz. Matiz, Devo mashinalariga qilaveramiz. Barterini ham gaplashamiz akalar, Devo mashinalariga xudo xolasi telefon qo'yinglar. Aka bozoringiz bersin. Voy, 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 voy. Akaxonlar, ko'ringlarchi, bu Spark vabshe shokolad qilib qo'yibdi. 2018-yil ishlab chiqarilgan 70 ming yurgan. Kraskasi ikkitagina joyida bor, u ham 3-3ida deyapti. Endi olgan odam liboyga tekshirtirib olaveradi. Xudo xolasa pulini ham akajonim kelishtirib beramiz demoqda. Saka diskalari bilan avtomashinaning holati. Go'zal qilib qo'yibdi, lekin rasa minadigan ekan akalar. Ko'ringlarchi, xudo xohlasa, balonlari Kanting Eco Contact, ko'ringlarchi, ichki holat parokrida. Polnosti, ko'ringlarchi, qoshlarini akalar. Xo'p, yaxshi. Ichki salonlarga nazar soladigan bo'lsak, ichi undan ham go'zal ekan. Sinchi xollar, ko'zini bar, linonim qilingan, Spark GM pologlar tashalgan ekanlar, ko'rasizlar, pozitsiya 2. Avtomashina radnoy magnitofon, chexollari ham polnosti zamishdan. Probegini aytdim, ko'ringlar holatini, avtomashinaning orqa tomon sinchi xollar, patologlari va orqa labovoyga plekslar torttirilgan. Ko'p videolarimda aytaman, hozir plex chem parda degan orzonga tushmoqda. Ko'rasizlar holatini. Ko'jonim deyapti. Dokumentini generalni qilib beramizmi aka? Ko'rilarchi holatini, orqa tomon ko'rinish holatlari akalar, polnosti plekslar tortirilgan, qalampir faralar. Yaxshi. Qani, bismillohir rahmonir rahim. 65 ta gaz balon. Ko'rilar choklari ham xudo xolasa yaxshigina holatda. Bu tomon ko'rinish choklari ham va bu tomon ko'rinish holatlari, ko'rilasar zinchi xol, patologlar yaxshigina holatda. Ko'jinni bar. Aha, yaxshi. Xo'p.
Akalar hozir o'zining ishi bilan band, oxirida bitta ma'lumot beraman. Lekin mashinani chiroyli qilib qo'yibdi akalar, rasa minadigan ekan. Shaxsan menga yoqdi. Balonlari ham vapshe cho'tki edi akalar. Xo'p, qani motor holatlarini bir ko'raylik akalar. Mana sizlarga holat. Ko'rib o'zingizlar baho beringlar akalar. Eng ko'pchilik akalarimiz aytadi, ko'jonim mashinani maqtorman dedi. Egalar eshitmayapti, lekin mashina haqiqatdan maqtashga arziydi ekan. Gazlar bor, ko'rsatib o'tganimdek, motorlar xudo xolsa go'zal, ochilmagan akkumulyatorlar. Umuman olganda mashina ideal holatda. Antipriz polностью akalar ko'rasizlar, gidravlikalar holati xudo xohlasa yaxshi. Nech pul deyapsiz aka? 6800 kam bor. Variantini gaplashamizmi? Generalni beramizmi? Ha, generalni beramiz. Generalni beramiz. Bankdan pul bersa bo'lsa kerak. Yo'q, yo'q. Bo'lmaydimi? Yo'q. Faqat naqd. Bo'ldi. Aka, sizni ham ko'p qiynamayman. Bermaganingiz necha bo'lsa bo'lmasa. 62 mashina boshlab puli. Bermadingiz. Oz qoldi mana. 6500. Mo'ljal shu. 18 yilda yilini? 2018 6500 shtiriga. Gaplashamiz ukam deyapti. Bemalol telefon qo'yinglar. Garantiya deyapti mashinani yurishtirishiga, xudo xolasa ideal darajada deyapti akalar. Aloqaga chiqib o'rasizlar, obrazovkalari ham go'zal. 2011-yilgi stalnoy svetda ko'ra olasizlar holatini. Avtomashinaning aka kraskasi yurgani 5000 tom chiqarasiz. Bir tom kraskasi. 18000 yurgan, motorlar Koreski, Raluca Express podramkaning ko'rinish holati. Kutida gaz ham yo'q. Benzin yürü yapsa ki ne ki? Çıkkandan beri benzin yürü ya. Böyle. Motor rasyot, hadi oye karotki. Cevap kalmıyor. Yürüştürüşü güzel. Hayırdır ki maşini? Çortok. Balon kısmı en korunç kanatlar 13. İçki kanat parokriyle. Fakat 300 alış gelme. Yine ekranda generalinde. Gazı pulunu ötbersiz geri. Ha, gelişler. Gelişler. Yine onun kılamız. Bologan taşap koyupte. Sizin çikol. Pozitsiya bar. Eşikler en korunç akar. Magnetofon, tarpedan ustki qismi, orqa tomon sidiniya, patoloq qismining holati yaxshi akalar. Ko'rasizlar holatini. Va bu tomon ko'rinish hozir chiqish joylari, ba'zi qismlari ichki holat borib kirgan. Ko'rinar holatini sidiniya, patoloq. Zapas balon, damkrat ключ, pollarning ko'rinishi. Aka, nech pul deyapmiz buni? 6000 kam bor. 6000 kam bor. Variantga gaplashamizmi? Yo'q, yo'q. Oldu orka peçete geldi. Petnur rüktofkası ne mi deyip koy? Hiç neresi yok. Hiç neresi yok. Bu burada az ne çizim geldi. Ola timer cevap değil mi? Kraska kraska. Bu da kaç yapıyor bunu? 6 mı eken bak ola. Bankten pula versek için? 11. Bankten pula versek için? Naht pul besi oldu biz benimle. 6 köpeyt olma ya. Köpeyt olma ya. Daha şey. O da etkeniz yok. 6 kımmat eti mi? 19 yıl mı? Haa sonra ağırlaydı. 13 pulunu ayet koyduz leken o. 13 pulunu. Sonra ağırlaydı. Töre yerim gibi Suriyem göyseniz hada bu. Gaz yok. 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 Gaz Telefon numarası atıp koyun akı. 93'li. Aha. 277. Aha. 1988. Oldu. Bazarız versin akım. Sağ olun. İşteyler akeler. Ana havalatı. Devam etmemiz hürmetli vatandaşlar. 2015-16 yılı işlep çıkarılgan. Maloşni svetdagi. Kobalt. Pozitsiya 2 maka 1 mi? İkinci pozitsiya ko'ringlar. Qayerdagi mashina? Qayerdagi? Toshkent generali yuribsizmi? Bo'ldi. Aka, kraskasi yurgani qanaqa? Kraskasi 30% yurgan, 290.000. 290.000 yurgan, 30% kraskasi bor. Oldi orqa pechatmi? Oldi orqa pechat. Bo'ldi, oldi orqa pechat. Yo'q, o'tmagan kraska bo'lgan joyi. Bo'ldi. Dokument qanaqa bitadi? Dokument shetda bitadi. Generalni beramizmi? Xohlaganingizlarni kelishtirib akajonlar kelishtirib beraman deyapti. Mana avtomashinaning motor holatlari. Xo'p, gidravlika, antipriz, Atlanta akkumulyatorlar, motorlar, gazlar o'rnatilgan konditsioner va ukam chorqlarini ko'rsatib qo'ychi bir. Bunaqa chiziq-buziq tushmaganmi deganlarga mana ko'rasizlar. Motorda rasxod, hadovi, korobka. Xudo xolasa yo'q-a, yurishtirishi tiqir degan joyi yo'q. Bo'laveradi. Balon qismining ko'rinishi ichki holat parokkilar akalar, balon o'rta holatda ekan, 15 balon ko'ringlar akalar. Ichki holat salonlar, linonim qilamiz, poligon tashab qo'yibdi, eshiklar. Ko'tarib tushirgichlar akalar, upravleniya, aytib o'tgandek pozitsiya 2, magnetofon radnoy, tarpedan ust qismi 290 ming yurgan, orqa tomon sidiniya, patoloq qismining holati ham yaxshi akalar. Xo'p, aha. Ko'rasizlar holatini. Va bu tomon ko'rinish holatlari ham yaxshi akalar, ko'ringlarchi. Bu tomon ichki holatlari ham xudo xolasa yaxshi.
Ko'ringlar, avtomashinani orqa tomondan ko'rinish holatlari. Ko'rib o'zlar aloqaga chiqinglar akalar. Xo'p, qanichi? Ustali gaz balon. Ne, pollar xudo xolosa toza ekan deyatimu. Narsalar turibdi olishga to'g'risi. Eriniga kelar. Va bu tomon ko'rinish choklari ham yaxshi. Bu holat ko'rinish choklari ham chiroyli. Aka, nechta pul deyapmiz buni? 8000 kami bor, hurmatli do'stlar, aloqaga chiqavorasizlar. 3000 puli borga bankka ham qo'yib beramiz. Bo'ldi, batareya ham bor ekan-a? Batareya ham bor, o'rtoqlar, ko'ringlarchi. Boshqa 2500 bersa qolgan bankka kelishamizmi? Bo'laveradi. Mana aka, ko'ringlarchi, nomerlar. Mana qanaqa bu 12 24 36 48 oygachami? Bu o'zingiz bilan variantga gaplashsak bo'lmaydimi? Aka, bankni aralashtirmasdan o'zingiz bilan gaplashsak bo'lmaydimi? Yo'q, o'zim bilan bo'lmaydi. Bo'lmaydimi? Naqdga bozor nech pul qildi? 703 ni ko'rdim naqd. Bermas. Telefon nomeringizni aytib qo'ying. 94-553-112. Bo'ldi. Aka, bozoringiz bersin. Sog' bo'ling. O'rtoqlar, mana bankda menda bitta pauza qolasizlar, polni shartlarini tushuntirib qo'ygan. Mashinani polnisti. Sog' bo'ling aka. O'rtoqlar, 1 yilga variantga bor deb akaxon chaqiryapti. Ko'ringlarchi, Nexia 2 rangi oppoq 2012-yil ishlab chiqarilgan. Nomer ham hamni xunni emas. 2 ta tor, o'rtada bir o'rtoqlar. Ko'ringlar, generalni beramiz aka. Berilaveradimi? Bo'ldi. Kraskasi yurgani qanaqa? Yurgani 98000. Kraskasi asvejit bo'lgan, lekin udar kaltagi yo'q. Kraskasi asvejit bo'lgan, unaqa udar kaltagi yo'q. Ichiga o'tmagan. Bo'laveradi, ichiga o'tmagan. Oldi orqa pechatmi? O sitr qanaqa aka, glavniysi? Sitrga sepilgan. O'zi yechilmagan. Yechilganmi? Mana tushunarli. Balon qismining ko'rinish holatlari. Balon nechaki 14 ekan-a? Bo'laveradi, ichki holat parokrilar yaxshi. Xo'p, qayerda kiydi mashina ishlab? Oho, chixollar ham jab bo'lakchay ekan, ko'rib qo'yinglarchi. Chiroyli ekan lekin. Avshubka ko'tarib chirguch upravleniya linonim poliga kelar. Mana sizlarga chiqib tushish stoyka holatlarining ko'rinishi. Xo'p, magnitofon. Radnoy, Nexia 2-niki. O'zi Nexia 2, orqa tomon sizning chixollari, patologlarning ko'rinish holatlari yaxshi akalar. Ko'ringlar qani, oldi orqa. Aka, texnik holat qanaqa? Yeb etishi, motorda rasxod. Hadavoy korobka, hamma yoq joy-joydami? Bitta ko'raylikchi. E, ochdimmi buni? Ochinchi okam? Bo'l. Xo'p, akalar, ko'raverasizlar. Nexia 2, ana. Hamma yoq ishlaydi. Yurish turishiga javob aka. Birinchi o'rinda ekan, mana shu choklarini ko'rsatib qo'ydiganlarga, mana chok qismining ko'rinishi. Bir qator ko'rib ko'rasizlar akalar, mana ichki holatlari, patrometrlarning ko'rinish holatlari, gazlar o'rnatilgan, benzinga ham yuradi aka. Yuradi benzinga va bu tomon ko'rinish choklari ham yaxshi. Xudolasa tiqir degan joyi yo'q. Qadovoyda bir ko'rsatib oladi. Bo'laveradi. Mana orqa tomon eshiklari akalar, ko'rasizlar holatini. Va bu tomon ko'rinishlari ham yaxshi. Avtomashina orqa tomonidan ko'rinish holatlari akalar. 100 tali gaz balon, zapas balon, damkrat ključi yo'q, aptechka bor, mana pol qismlari yaxshi. Aha. Va bu tomon ko'rinish choklari ham chiroyli akalar. Bu tomon ko'rinish choklari ham yaxshi. Xo'p, aka, nech pul deyapmiz buni? Nech pul borgi? 2500 pul borga 1 yilgacha berilaveradi. Bo'laveradi, ishonchli odam bo'lsa. Andijon, Namangan, Farg'ona vodiychimi yoki 12 viloyatgami? Vodiychi bo'lasiz. 12 viloyatga bermaylikmi? Insofli, diyonatli bo'lsa. Kelishaveramiz. Bir masala qilib kelamiz-a? Bo'ldi, yaxshi odam kelsa beraveramiz. Naqdini gapiring. Naqdini 5000 kam bor. 5000 kam bor. Ishtiraga bir 41 larga bitam. Yo'q, teparalarga. Teparalargami? Bo'laveradi. Endaki bu o'zimiz Andijondan chiqib qolyapti bir ektakada. Ikkita akam, ikkita o'g'lim Rossiyada deyapti. 500 dollardan oylik bilan 1000 dollar oyiga bor deyapti. Ashnaqalarga bir noldan bermaylikmi hech bo'lmasa 3 oyga? Noldan. 3 oyda uzib tashlayman deyapti. Noldan sotish qiyinmi noldan? Bo'ldi. Boshdan pul bersa qo'yadi kelishlar. Qancha 500 dollar bersak ham? Yo'q, 2.5 bersa, 2.5 atrof pul bersa. Bo'ldi aka, telefon nomeringizni aytib qo'ying. 99. 970. Aha. 0091. Barterch. Bartiram bo'ladi. Bartiram bo'ladi. Bozoringiz bersin akam. Sog' bo'ling. Jon kanali, qalaysiz? Aka, assalomu alaykum. Charchamayapsizmi? Sizimsiz, salomatsizmi? Xudoga shukr. Yashang birat, assalomu alaykum. Tuzimsiz. Yashang birat, joylar tinchmi? Sog'ingiz yaxshimi? Ko'rdinglar mana mashina 2.5 mingga variantga beraman deyapti. Shuni gaplashyapti o'zingizda. Bo'ldi aka. Ha, rahmat, Xudoga shukr. O'zingiz tinchmisizlar? Sog'lar, aka. Ha, havoni ham sovutib yubordinglar.
Sizlar olib keldinglar, sog' bo'linglar. Bo'laveradi aka. Bozor qaynasa bizga shuni o'zi yetadi. Sog' bo'linglar. Arzonroq qilib beramiz biz obunachilar ekan, brat. Gap yo'q, akalar, eshitdinglar, ko'rdinglar, obunachilar mana olyapti, shoshilinglar. Akalar, davom etamiz. 2010-yil ishlab chiqarilgan, rangi oppoq Nexia 2. Kraskasi, yurgani. Tilva gapoldi kraskasi bor. O'sha boladan so'rab, o'sha bola biladi. Mendan ko'ra. Nimasi? 52 million. Yurgani 400 mingdan oshiqroq. Bo'ldi. Bankda qancha puli bor? Bankda 20 million. 20 million puli bor. Hurmatli vatandoshlar, davom etamiz. Balon qismidan ko'rinishlari, ichki holatlari ham xudo xolasa yaxshigina holatda. Ko'raverasizlar, avtomashinalarni akamiz to'ldirib qo'ydi. Ko'raylikchi salonlarini linodan qilamiz. İçi bo'lib tashab qo'yibdi, sidenchi xollar, eshiklar. Shipka ko'tarib tushirishlar akalar, siden ham anaslar. Tablolari ham ja bo'lashasidan ekan akalar, ko'ringlar-da. Ko'raverasizlar, radnoy magnitofon, kojinli bar, ichki holatlar, orqa tomon ko'rinishlari yaxshi. Variantga sotamiz deyapti. Variantga akalar, ko'ringlar holatini. Ani mana motor holatlarining ko'rinishi, to'g'ri motor akalar, padramik choklari, bu tomon ko'rinish holatlari ham yaxshi holatda. Hozirki yurish turishi javobmi? Hamma yo'q javob. Motor rasod qada ekan. Hech qanaqa rasod yo'q. Qadavoy, madavoy, balon to'rtta balon hamma yo'q qilib qo'ygan. Bo'ldi, hamma yo'q qilib qo'ygan, konkretni tap tayyor o'rtoqlar. Ko'raverasizlar holatini. Liboy ustasiga kelishtirib, tekshirtirib olaveramiz. Orqasini ochaylik, kalit ochilami? Va mana orqa tomon ko'rinish holatlari ham dog'lasa yaxshigina holatda. Ko'rib o'zlar aloqaga chiqinglar. Bo'ldi aka. Ana gaz balon o'rtoqlar, zapas balonlar bor. Dam kirat kulishlarni ko'rmayapman. Pol qismining ko'rinish holatlari ham dog'lasa yaxshigina. Va bu tomondan ko'rinish holatlari choklari ham yaxshi. Bu tomon ko'rinish choklari ham yaxshi. Akalar, ko'rib o'zlar aloqaga chiqinglar. Necha pul puli bor murojaat qilsin? 2800 puli bor odam bemalol murojaat qilsa bo'laveradi. Bankda qanchasi bor dedik? 20 million. 20 million. Necha oyda to'laydi uni? 18 oyda. 18 oyda to'laydi akalar. Fartona? Fartona akalar 18 oyda qolganini uzib yuborasizlar. Vodiy bo'ylabmi faqat? Bank ekan 12 viloyatga bermaylikmi? Akalar oxirida mana ko'rib turasizlar 1 million 402 ming bilan yoqib ketasiz. Polnisi shartnomalar. Xullas telefon qilinglar. Telefon nomeringiz necha aka? 97 lik. 982. 5500. Akalar aloqaga chiqaverasizlar. Maslahat qilib, naqdini ham gaplashaveramiz. Unga arzonroq bo'lsa kerak. Naqdga so'raganlar, naqdini ham xudo xolasa arzonroq qilib beraman deyapti. Maslahat o'rtoqlar tayyor banki bor ekan. Shunday oylar minib yuraverasizlar. Ketdi mana. 2800 naqdga ketdi o'rtoqlar mana. Hurmatli vatandoshlar, ko'rilarchi davom etyapmiz. 2014-yil ishlab chiqarilgan Maloshni setdagi Nexia 2. Ko'rib o'zlar bir qator baho beraverasizlar. Ko'ringlar, aka kraskasi, yurgani 102 ming yurgan aka. 102 ming yurgan bo'laveradi. Nima deysiz? Oldi kapot bilan kreloda kraskasi bor. Bo'ldi. Motor rasvod, xadavoy, korobka. Hammasi zo'r, xudo xolasa tiqirdigan joyi yo'q. U sitrlar o'zini kiradimi? Bo'ldi akalar, pechkalar ishlaydi akin. Ko'rib turasizlar akalar, xudo xolasa pechkalar ishlaydi, tiqir degan joyi yo'q, hammasi zo'r. Mana, ko'jonim choklarini alohida ko'rsatib o'tding deganlarga, chok qismidan ko'rinish holatlari va bu tomon ko'rinish choklari. Ko'rib o'zlar baho beraverasizlar. Xudo xolasa ukam yaxshi deyapti. Generalni beramizmi? O'tkazib olish kerakmi? Faqat oldi sotdi bo'yicha murojaat qilamiz aka. Mana, ichki holatlari. Stokalarning ko'rinishlari akalar, linodan qilamiz ekan, poligon tashab qo'yibdi eshiklar. Afshipka, stiklo podyomnik va bu tomon ko'rinish stokalar. Telefon qilyapti, shep. Ko'ringlar akalar, kojinli bar, bu tomon ko'rinish holatlari, orqa tomon sideniya, patologlari, orqaga plekslar torttirilgan. Ko'jonim chiroyli qilib beraman deyapti, behijolat. Qoshlar ham polnisi yopishtirilgan. Mana akalar, Nexia 2 ni orqa tomondan ko'rinish holatlari. Ko'ringlar, ana endi bagajini ham bir ko'rsatib qo'yib yukam deganlarga balon ko'ringlar chakalar. Yaxshi holatda. 15 balon. Bu tomon ko'rinishlari holat. Mo'lar yonadi akalar kechqurun. Kechqurunda yonadi ushlar. Xo'p, qani. Qani, orqa tomondan ko'rinish holatlari akalar. Ana sizlarga gaz balon temir, choklari ham xudo xolasa pechat orqa.
Va bu tomon ko'rinishi ham yaxshi. Xo'p, mana kelar, ko'ringlar-da. Bu tomon ko'rinish holatlari ham. Aha. Aytib o'tgandek, ko'rilikcha port qismlarida nima gap ekan? Zapas balon, damkrat kluch va follari mana kelar. Ko'rib qo'rasizlar. Keyin ko'pchilik akalarimiz aytayapti, mashina tomonini ham yaxshilab ko'rsin deganlar mana. Ko'ringlar uni. Bo'tlar, bu yog'i ham pechat xudo xolasi. Nech pul deyapmiz aka buni? 5500 kamini qilib beramiz. Variantini gaplashaylik. Naqd pulmi? 47 ta naqd sanayman desa, bitamish. Nech pul qildi bozor? 5 ham bermadingizmi? Oz qoldimi? Oz qoldi. Akalar 5000 qilishibdi, 5ga ham bermabdi. Oz qoldi deyapdi. Mashina yoqqan bo'lsa, bemalol aloqaga chiqinglar. Mashinaga almashtirsak chaqa. Yo'q bo'lmaydi. Bankdan pul olsak-chi. Nomeringizni aytib qo'ying. 90. Aha. 755. 509. O'zining yurgan mashinami? Yurish turishiga xudo xolasa yaxshi aka. Egalaridan ko'p so'rashadi akalar. Kommentariyada ukam egalaridan, minarmonlardan jo'natgan ekanlar. Mana tayyor egasidan telefon qilinglar, maslahat qilinglar. Bozoringiz bersin akam. O'rtoqlar, mashina eksiya jab bo'lakcha turibdi. Qani, ruxsat so'raymiz. Ruxsatini bersa, reklama qilamiz. Oldi Krila kaput 2010 220 ming yurgan. Akalar 1.6 motor deyapti. Ko'rasizlar avtomashinaning holatini. Nexi 2 ishlab turibdi holati. Aka, generalni beramizmi? Xohlasa generalni, xohlasa o'tkazib olaveramiz akalar. Kompasal, mana ko'rasizlar holatini. 15 balonlar, shokolad parokiralarining ko'rinish holatlari. Qayerda kiydi mashina? Asakani mashinasi. Bo'laveradi. Yurish turishi qanaqa aka? Akalar ko'rilarchi holatini, avtomat boshqariqlari. Haydovchi korobkalarichi. Usiti radnoymi? Bo'ldi, tushunarli, o'zingizga hozirda. Gazlar o'rnatilgan o'rtalar. Krila kapot aytib o'tgandek kraskasi bor. Ko'rasizlar holatini. Qani salonlariga to'xtaladigan bo'lsak akalar, linonim qilingan, sidenya chexol, salon prostoy, afshipka. Mana sizlarga holati, bu tomon ko'rinish ko'tarib chiqishlar. Ko'raverasizlar holatini. Magnitofon tarpidan ustki qismi, orqa tomon sidenya, plekslar tortilgan, hurmatli vatandoshlar, holati yaxshi. Xo'p, kimdir telefon qilyapti, chep. Gazi temir. Qani yozib qo'yingchi. Yashang brat. O'rtoqlar ko'rilar shu avtomashinaning holatini. Terlar mana. Tema nechtali u? 100 talimi, 80 talimi? 100 taligi. Bo'ldi, 16 qo'yilgan zapas balon, damkrat kluch va pol qismlarining ko'rinishi. Ukam orqa bagajni ko'rsatayotgan mashina tomonlarini ham bitta ko'rsatib qo'y deb ko'pchilik yozyapti akalar, ko'rasizlar bu tomoni va bu tomon ko'rinish holatlari yaxshi. 5000 deb. Mana choklar. Eshitdinglar akalar, o'zi mingan mashina ekan, 5000 kami bor, 4700 qilishdi, bermadim deyapti. Bugun qildimi bozorda? Bugun bozorda? Hozir ham turibdi shunda. Bo'ldi. Kraskasi qanaqa? Krila kaput. Varianti gaplashamizmi keyin? Faqat naqdmi? Tendramiz bor chiqqani. 5000. Aka, biror 1000 dollar yetmay qolsa, 20-30 kunga qo'yib bersangiz kerak. Bu narsasini sotguncha arzaniyasini qilib beraveramiz. Telefon nomeringizni aytib qo'ying. 99 060 3149. Bo'ldi. Bozoringiz bersin akam. Sog' bo'ling, hurmatli akalar. Ko'raverasizlar, mashina yoqqan bo'lsa aloqaga chiqinglar. 2018-yil ishlab chiqarilgan, 57 ming yurgan, kraskasi top toza akalar, gazlar o'rnatilgan MX mashina yap yangi. Dokumentini ukam LBO'ni qilib beraman deyapti, kelaversin xaridoringni olib kelyapti. Ko'rilarchi, motorlari ham vapshi. Gazi bormi? Gaz yuqmaydi ekan. Mana aka gazi bor ekan. Gidravlika antipriz akar mu. Qaranglar, yap yangi. Shpurshli motor, Delcor akkumulyatorlar, yam-yashil ko'rib turasizlar. Yurish turishiga ham javob konkret deyapti. Yeb ichiga dahshat deyapti. Balon qismlar, ichki qavatlarning ko'rinish holatlari. Powerotinglarning ko'rinish holatlari akalar. Linonim qilamiz, poligon tashab qo'yibdi eshiklar. Ko'tarish turgich upravleniya, sidenya, magnitofon, radnoy, tapetaning ustki qismi xudo xohlasa chiroyli akalar. Ko'rinasizlar, orqa tomon sidenya, patologlari, orqaga plekslar torttirilgan.
Pulin ko'p bo'lsa mashinaga yangi yangi mashinalar minib yurarsan agar almashtirib almashtirib. Mana ko'ringlar orqa tomondan ko'rinishini. Abdu shu bu pachka u. Oldi orqa pechat ko'rasizlar arkadaşlar. Dog'lasi ukam chiroyli qilib beraman deyaptim. Tomon ko'rinishi 65 talik gaz balon, zapas balonlar bor. Choklari ham top toza ekan. Oldi orqa avtomashina silishkim go'zal, to'g'risi. Yangi bo'lgandan keyin go'zal bo'lmasa ham uyatdakilar. Aka nech pul deyapmiz buni? Aka nech pul deyapmiz buni? 1800. Kamini qilib beramiz. Ha. Variantiga gaplashaylik. Bankga beramiz. Bankga beramiz. Nechul beradi bunga? 1 million puli bo'lsa olganini. Qolganini bankdan olib bersa bo'laveradi akalar. Bankda ham endi muddatini o'zlar kelishasizlar. 2 yilgacha beradigan banklar ham bor. Endi aka qiynamaysiz ham. To'g'risini ayting. Nech pul qildi bozor bermadingiz? 5350 ga plus 200 ming so'mini ham bozor bo'libdakilar bermadim deyapti. Oz qoldi ma? Ha. To'g'ri qilib qo'ysa qanaqa bo'ladi shuni? Ditchan talashibsizlar-da? Nomeringizni aytib qo'ying. 93 o'g'li bilan. Aha. 418. Aha. 82 82. Gap yo'q. Agar aloqaga chiqinglar. Bo'ldi, gap yo'q. O'zbekiston vaqti bilan hurmatli vatandoshlar, 20:00 dan keyin bezovta qilmanglar iltimos. Bozoringiz bersin ekan. Sog' bo'ling.